shaxs buzilishi va buzilgan shaxs haqida ma'lumot olishni xohlaysizlarmi nimaga nevroz tuzaladi nimaga nevroz tuzalmaydi mana shu savolga aniq javob olasizlar buzilgan shaxs nima личностное расстройство nima va расстройство личности nima degan savolga bugun aniq javob beramiz ya'ni kimnidir shaxsiyati shakllanish jarayonida bolaligidan uch yoshdan qo'rqoq edim besh yoshdan bunaqa edi bolaligimda ham shunaqa edim ya'ni shaxsiyati shakllanish jarayonida buzilgan va qaysidir darajada adaptativ shaxs hayotidagi og'ir sinovlarga adaptatsiya olmasligi ya'ni nevroz adaptatsiya qilolmasligini otini nevroz deb aytamiz nevroz holatiga kirib qolgandan keyin chiqib ketishi chiqolmagan odamlarni esa xarakterlari o'zgarib ketishi ya'ni shaxs buzilishi buzilgan shaxs va shaxs buzilishi haqida aniq ma'lumotlar olasizlar bugun juda yam ajoyib mavzu shaxs buzilishlari haqida shaxs buzilishlari insonlarni shaxsiyatini xarakterini umuman boshqacha bo'lib qolishiga sababchi bo'ladigan holat hisoblanadi yaxshi ya yomon qaytibdi ya degan gaplarni xalq ichida eshitgansizlar ya'ni bir inson hayotidagi qandaydir bir voqea hodisa og'irlik yengillik mushkulot boshga tushgan tashvishlar hayot sinovlari oqibatida o'sha inson xarakter tizimi ko'rinishida juda yam global o'zgarishlarga sabab bo'ladi va bugun isteroid shaxs buzilishi haqida gapirib beraman isteroid shaxs buzilishi haqida gapirishdan oldin sizlarga shaxs buzilishi va buzilgan shaxs haqida ma'lumot beraman и расстройство личности и личности личност расстройство degani ikki xil narsami shaxs buzilishi va buzilgan shaxs ikkita narsami ikkita narsa ko'rdizmi psixiatriya qanaqa qiyin shu haqida ma'lumot beraman nimaga kerak bizga bu ma'lumot shu ma'lumotni bilganingizdan keyin nimaga sizni xarakteringiz bunaqa nimaga siz xarakteringizni o'zgartirishingiz kerak buzilgan shaxs xarakteri nimalarda namoyon bo'ladi nevroz buzilgan shaxs buzilishlari yoki o'sha shaxsiyatdagi xarakter o'zgarishlari bilan qanaqa qilib qorishib nimalarga olib keladi shu haqida bilib olasiz demak biz siz bilan insonlardagi shaxs buzilishlari va buzilgan shaxs haqida ma'lumot olmoqchi edik mana qarang bir inson tug'ildi va tug'ilgani jarayonida uning hayotida voqea hodisalar bir so'z bilan aytganda tarbiya muhit sharoit vaziyat imkoniyat degan hammasi birlashib mana shu insonni 16-18 yoshida bir shaxs paydo bo'lishiga material bo'ladi agar mana shu materiallar hammasi qoramtib, uyda urush janjal bu bolakay ahvoli juda yam kayfiyati yomon qo'rqib katta bo'lyapti uyda urushlar bor vahimalar bor ovqat yo'q yo'qolib qolyapti bog'chada qolib ketyapti bolasiga tashlab ketilgan buvisiga tashlab ketilgan onasi hamma ona desa bu ona deydigani yo'q ota desa ota deydigani yo'q va mana shu insonda endi buzilgan shaxs paydo bo'ladi ya'ni material material ya'ni uning fikrlash tizimi hayotga munosabat tizimi biroz qorantir imkoniyat sharoit tarbiya vaziyat baqirish chaqirish qo'rqib ketish seskanishlar bilan paydo bo'ladi va endi uning bu inson ichida qo'rqoqmen shubhalanuvchi men qochib ketishga moyilmen bu dunyoda xursandchilik topolmaslikka moyil men bilan uning xarakteri shakllanadi buni bir so'z bilan aytganda yangi klassifikatsiya bo'yicha mkbb k p tsr комплексный расстройство oson tuzilishi aytish bo'yicha личностное расстройство личностные расстройство deyiladi ho'p demak mana shu insonni shaxsi buzilgan ravishda işte, shakllandi degan личность ya'ni shaxs buzilib shakllandi degan uning ichida qo'rquvlar mür... bilan shakllandi degan uning ichida bir xavotirlar seskanishlar yo'qchiliklar baqirishlar idish bilan shakllandi degan endi shans normal ya'ni bir inson tug'ildi-yu, uni hayotida bir yaxshi bir yomon vaziyatlar bo'ldi sharoit umumiy olganda yomon emas imkoniyat umumiy olganda o'rtacha vaziyat umumiy olganda qo'rqinchli emas tarbiya umumiy olganda bir uh, baholi qudrat bor yaxshi qo'llab quvvatlash umumiy uh, olganda imkon darajasida bir sezilarli mehrli vaziyatli xotirjamlik uh, uyqu uy boshpana yegulik bahir chaqir birda bor birda yo'q ammo umumiy olganda bu uh, insonni yaxshi yashashiga imkon bor va mana shu insonni shaxsiyati shakllandi ammo qaysi bir joyida masalan kemtiklar bilan va bu inson hayotda yashayotganda mana bu kemtigi endi nimalik qiladida hayotga adaptatsiya bo'lishiga xalaqit beradida va mana shu insonda nevroz paydo bo'ladi mana nimaga hammada nevroz paydo bo'lmaydi faqat ba'zi insonlarda nevroz paydo bo'ladi hamma o'lim ko'radi hamma yiqilish ko'radi hamma pul oldirish ko'radi e, yoki hammani ham boshidan e, bolasini o'limi yoki avariya bo'lishi yoki e, bola sudorgisi o'tadi hammada ham bo'ladi nimaga hamma nevroz bo'lmaydi nevroz bo'lishiga sabab o'sha hayotidagi bir bolaligidagi bir qattiq qattiqchiliklar boshqalar pank berib qo'yadida o'sha inson nevrozga tushadi va nevrozdan albatta chiqib ketadi ammo uch yildan besh yilgacha chiqmasa endi bu insonni shaxsiyati buziladi shaxsiyati yaxshi edi buziladi ya'ni xarakteri yaxshi edi xarakteri yaxshi edi endi buziladi qo'rqmaydigan odam qo'rqoq bu unaqamas edi desalaring demak bu shaxsiyati buzilishdan shaxsiyati buzilganligidan dalolat xarakteri o'zgarib ketganidan dalolat beradi uydan chiqmaydigan odam irodasiz odam o'zini hissiyotlarini boshqara olmaydigan odam kasalligiga qarshi bora olmaydigan tanasini og'riqlaridan dod solib o'lim yoqasiga o'zini his qiladigan fikrlarini to'xtata olmaydigan insonga aylanishi mana shu insonni agofobiya deb ataymiz paniheskiy atakalar deb ataymiz генеральный тревожность расстройство deb ataymiz самфорны расстройство deb ataymiz tanasida yo'q og'riqlar borligi ichaklar uh, kasalmasleki kasal bo'lishi migren bo'lishlari mana shu insonni endi xarakterini o'zgarib ketishiga olib keladi bugun o'sha uh, xarakterlarni uh, normal xarakterlarni endi buzilgan ko'rinishida uh, sizlarga birma bir tushuntirib beraman